O'tgan safar mana shu kremni ishlatib ko'raman, sizlarga effektini aytaman degandimu, esinglarda bo'lsa, ishlatdim. 100% ball qo'yaman bunga, judayam manga yoqdi, вообще yoqdi. Kimni agar varikozi bo'lsa, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Кстати, qizlar, man o'tgan safar boshqa profildan olib, boshqa profilda отметка qilgan ekanman. Ну, оказывается, man varikoz uz profilidan olgan ekanman. Lekin ikkala profil bilan ham man konsultatsiya qildim, ikkala profilda ham mahsulot bir xil, effekti ham bir xil. Olib surib ko'rsanglar bo'ladi, judayam og'riqlarni zo'r qoldirar ekan. Manda o'zi kamgina qoldi, judayam ishlatdim, bir kunda ikki mahal surdim. O'sha именно varikozlaringiz bor joyiga surilar ekan, og'riqlarim ancha kamaydi, ancha. Qishda judayam yomon og'riydi, hozir, xudoga shukur, ancha yaxshi.